bismillahir rohmanir rohiym ramazon oyining vazifalari haqidagi bahsga yetib kelgandik shundan ro'zaning fazli haqida gapirayotgandilar rasululloh salhi vaing so'zlari lisoimi farhatan ro'zadorga ikki xursandchilik bor deganlar biri iftor vaqtidagi xursandlik biri robbisiga yo'liqqandagi xursandlik buni kichkina iftor katta iftor desa ham bo'ladi ya'ni iftor vaqti haqiqiy kichkina iftor bo'ladi robbisiga yo'liqish katta iftor bo'ladi ya'ni mo'min mu mutloq iftor qilish vaqtida u ya'ni hech narsa unga keyin man qilingan bo'lmay qoladi hamma narsa unga joiz bo'ladi allohga yo'liqish katta iftor vaqti shuning uchun ham yani. ammo iftor vaqti ro'zador xursand bo'lishligi chunki nafs o'ziga muloyim bo'lgan ya'ni muvofiq bo'lgan taom sharob nikohga moyil qilib yaratilgan endi qachonki banda o'sha nafsi shu ishlardan bir vaqt man qilinsada so'ngra boshqa vaqt unga muboh qilinsa ana shu man qilingan narsasi muboh qilinish bilan xursand bo'lib ketadi keyi ya'ni mana bir banda kuni bilan yemaydi ichmaydi nikoh qilmaydi ishtiyoqi ortadi demoqchida kechgacha keyin kechda ruxsat berilgandan keyin unga xursand bo'lib ketadi endi bu narsani bi qadarda ham qo'llashimiz kerak bo'ladi mana shu narsani ya'ni olloh nima uchun masalan mo'minga ba'zan ba'zi narsalarni man qilib qo'yadi sababi keyin berganda o'sha inson xursandroq bo'ladi avvalgidan ko'ra xursand bo'ladi xususan hojat qattiqlashib ketsa o'shanga deyapti ishtiyoq qattiq bo'lib ketsa keyin u lazzatli bo'lib keladi qaytib ya'ni chunki nafslar tabiatlar ana e, shu narsa bilan xursand bo'ladi deyapti endi bunga qo'shimcha u ishi allohga suyukli bo'lsa shar'an ham suyuklik ibodatga aylanib ketadi yani shunchaki nafsga ibodat suyukli narsagagina emas shariatda ham suyuklik ibodatga aylanib ketadi ro'zador odam iftor vaqtida ham xuddi shunday bo'ladi ya'ni ham unga nafsi o'zi shu vaqtga qadar mahrum bo'lib turgan narsasi hosil bo'lganidan xursand bo'ladi ham ollohni roziligi hosil bo'lgandan xursand bo'ladi xuddi shuningdek olloh ro'zadorga ramazon kunduzida mana shu shahvatlarni tanovul qilishlikni man qilgan keyin ramazon tunida unga shu narsalarda ijozat beradi balki nafaqat ijozat beradi kechaning avvalidayoq va kechani oxirida ya'ni saharlik iftorlikdayoq shuni tanovul qilishga shoshilishga buyuradi ya'ni ramazonda og'iz ochganda shom vaqti bo'lgandan og'izni och deydi va saharlik vaqtida iloji boricha kechiktirib saharlik qil deydi ana shuni keyin olloh demak hattoki buyuradi odamga deyapti shoshilishlikni yaxshi ko'radi va allohga bandalarini eng suyuklisi iftori eng tezi deyilgan olloh vamaloikalar saharlik qiluvchilarga bo'lsa salovat aytadi deyilgan bular nima demoqchi ya'ni nafsga muvofiq narsaga ollohni muhabbati ham muvofiq bo'lib qolgan ibodatlardan mana shu ro'za ya'ni chunki shundoq ham tez iftorlik qilish nafsga yoqadiyu allohni muhabbati ham shunday aslida olloh ham shuni yaxshi ko'radi saharlik ham xuddi shunday iloji boricha oxirigacha yeb qolish nafsga yoqadi kechqurun olloh ham shuni yoqtiradi ro'zador odam olloh uchun kun bo'yi shahvatini tark qiladi allohga qurbat hosil qiladi unga itoat qiladi va tuni bilan ollohga yana yaqinlik hosil qilishga shoshiladi ollohga itoat qiladi nimani tark qilsa robbisini amri bilan tark amr qiladi nimaga qaytsa ham robbisini amri bilan qaytadi ya'ni ro'zada shundayda inson yema degan joyda yemay ollohni amri bilan tark qiladida yeydigan vaqtda yeb ollohni amri bilan yana bo'ysunadi demak ikkala holatda ham inson bo'ysunadi buyer yaxshi bir narsani ochib beryapti aytmoqchiki mana hozir biz shom vaqti ro'zamiz tugadi deb o'ylaymizku ibodat aslida u ham ibodat bo'ladi demoqchi chunki yediganda yedik yema deganda yemayapmiz mana shuning uchun ham ro'zada visoldan qaytarilgan chunki o'shanda bu ma'no yo'qolib qoladida yedeganda yeyish yema deganda ma'nosi yemaslikvisol ulob tutish ya'ni agarda ro'zador iftorga shoshilsa allohga mavloga shuni ham bir ibodat degan niyatda qorni to'yish uchungina emas yani va yesa ichsa ollohga hamd aytsa bunga keyin mag'firat hosil bo'ladi va bu bilan ham allohni roziligi yetadi qanday ro'za bilan ibodat hosil bo'lgan bo'lsa demoqchi ro'zadan keyin yeb ichib iftor vaqtida alhamdulillah deyish bilan ham xuddi shunday ibodat hosil bo'ladi endi shuning chuhan bu yerda yana bitta takror aytamiz ramazonda ro'za kunduzi faqat ibodat deb o'ylash xato bo'ladi demak agar iftorni ham olloh buyurgan deb qilsa inson iftor ham iborat bo'ladi ro'zagiemas ya'ni shuning uchun an hadisda kelgan olloh taolo bandasiga rozi bo'ladiki bir luqma yeb o'shanga keyin ollohga hamd aytsa deganlar demak iftor ham iborat va bir ichimlik ichsada shunga keyin ollohga hamd aytsa deganlar mana shundan ham olloh rozi bo'ladi ehtimol duosi ana shu vaqtda musijob bo'lib ketadi iftor vaqtida hadisda kelgan marfu hadisda nimo rivoyat qilgan ro'zadorga iftor paytida rad qilinmas duo bor deyilgan yani. chunki unda ikki ibodat jamlanayotgan bo'ladida ro'zani tugallanish va shukurni boshlanish ikkita ibodat ana yani, shuning uchun ham unda duo muj bo'lishi mumkin iftor vaqtida agarda inson yeb ichishni tark qilganligida badaniga quvvatni istasa kechasi bilan masalan qiyomu qilishga kunduzi kean ro'za tutishga quvvatni qasd qilsa bunga ham savob bo'ladi xuddi shuningdek masalan kechasi uxlaganda yoki kunduzi uxlaganda ham amalga kuch yig'ishni istasa uyqu ham ibodat bo'ladiku deyapti iftor ham ana shu uchun ham iftordan keyingi ro'zaga kuch yig'ishni istasa iftor ham ro'zadek ibodat bo'ladi mana manbu hadisda keladi ro'zadorning uyqusi ibodat deyilgan ekan demak mana hozir bu ro'zagina emas shu ro'zaga charchab qolmay deb kuch yig'ishligi uchun uxlashi ham ibodat deyiladi hafsa hasbin sirin aytarekanlar sirinni qizi tobinlardan ya'ni u kishi abu ali aytgan ekan fi ma lam yaqtab ahadan va in kana naiman ala firoshi degan ekanlar ro'zador doim ibodatda hisoblanadi modobiki birovni g'iybat qilib qo'ymasa bo'ldi agarchi to'shagida yotgan bo'lsa ham ibodat qilib yotgan bo'ladi chunki o'sha ertalab ro'za tutishga yoki kunduzi ro'zada kuch yig'ishga uxlayaptida u shuning uchun ham hafsa aytar ekan hafsa bin srin hafsa yuqoridagi umarni qizlari hafsa emas hafsa bin sirin aytar ekanlar eh qanday ham yaxshi ibodatki men to'shakda yotib qilib uxlaydigan ibodat ro'zani nazarda tutyapti qanday ham yaxshi ibodatki men to'shakimda yotaman ibodat qilaman deyapti ro'za tutib uxlasa ham boadi shuning uchun ham haligi ma'no noto'g'rida bizda odamlarda ro'za tutsa iloji boricha uxlamaslik kerak deydiku bu noto'g'ri narsa u o'sha maqsadi faqat uyqu emas maqsadi ibodatga kuch yig'ish bo'lsa uxlash ham ibodat bo'ladi ro'zador odam tunida va kunida ham ibodatda demak mana va uni duosi ro'zasida ham iftorda ham mustajob bo'ladi demak kunduzi ro'zador sabr qiluvchi bo'lib ibodatda bo'lsa kechasi ovqat yeb shukur qiluvchi bo'lib ibodatda bo'ladi juda yam katta ma'no bu ro'zador yigirma to'rt soat ibodatda mana hadisda keladi imom termiziy va boshqa rivoyat qilgan deyilgan mana yuqoridagi ma'nolarni tasdig'i shu hadisdan ovqat yeb shukur qilayotgan odam ro'za tutib sabr qilayotgan odamdek deyilgan ikkalasi ham ibodatda ya'ni ochlik bilan ibodat bo'lsan to'qlik bilan ibodatda chunki shukur qilyapti kim mana shu biz ishora qilgan narsalarni tushunsa ana shunda nima uchun iftor vaqtida ro'zador xursand bo'lishlik ma'nosida hech o'ylanib o'tirmaydi deyapti chunki ikkita ibodat hosil bo'lyapti unga hozir ro'zada ochlik iftorda to'qlik ana shu uchun xursand bo'ladi deyapti chunki yuqorida ishora qilingan kayfiyatga ko'ra iftor qilishi ollohni fazli marhamatidan bo'ldi u ham ollohni mana bu so'ziga ayting ollohni fazli marhamatidan xursand bo'lsinlar ana shu ular jamlayotgan narsalardan yaxshidir deyingan demak bu yerda hozir ro'za tutib ajrni egallaganligi allohni fazlida rahmati shunga xursand bo'ladi deb lekin sharti bor sharti iftori halolda bo'lishi kerak halol iftor qilish kerak agar iftori haromga ko'ra bo'lsa bu odam Alloh halol qilgandan ro'za tutib harom qilgan bilan iftor qilgan bo'lib qoladi ya'ni kerak emas deydi-yu allohga bnaqang iftor ro'za ham va buni ham duosi mustijob bo'lmaydi deyapman. sollallohu alayhi vasallam aytganlar bir odam uzoq uzoq safarlar qiladi keyin qo'llarini osmonga cho'zib olib duolar qiladi ey robbim ey robbim deydi de, houki yegani harom bo'lsa deganlar ichgani harom ki bo'lsa kiygani harom bo'lsa va harom bilan oziqlangan bo'lsa unga qayerdan musijob bo'lsin deganlar aytmoqchiki ro'zada ham odam mana shunaqangi g'ofil bo'lmaslik kerak halol narsadan kun bo'yi tiyilib yurib keyin iftor vaqtida harom bilan iftor qiladigan bo'lmasligi kerak demak birinchi xursandlikni tushundik sababini ya'ni nima uchun ro'zador ro'zani iftorini vaqtida xursand bo'ladi ammo robbisiga yo'liqqanligida xursand bo'lish bo'lsa u nima uchun chunki alloh huzurida qancha savoblarni topadi u unga zaxira qilib qo'yilgan va topganda ham o'zi eng muhtoj bo'lgan vaqt topadi sahrodagi odam suvga muhtoj bo'lib turgandek muhtoj bo'ladida u qiyomatda olloh mana aytadi nimaiki yaxshilikni taqdim qilsanglar olloh huzurida yaxshiroq ajr buyukroq holda topasizlar degan yana aytadi u kunda har bir nafs qilgan yaxshiligini hozirlangan holda topadi va yana aytgan kim zarra misqolichalik yaxshilik qilsa ham uni ko'radi degan ana shundan xursand bo'ladi keyin olloh huzuriga borganda va so'zlarini o'tgandik ro'zadorning savobini qarzdorlar zulmlar egalari olib ketib qololmaydi otdiku buni avval ro'za men uchun dedi olloh ya'ni hech kimga uni berib qo'ymayman ajrini degan balki olloh uni o'sha ro'zadorni o'ziga asrab o'tiradi kerak bo'lsa o'zidan olloh to'lab yuboradi uni rozi qilib yuboradi insonni haligi zulmlari boshqalari bo'lsa birovga hatto o'sha ro'zasi bilan keyin olloh uni jannatga kirgizib yuboradi mutnatda uqbatun amirdan kelgan payg'ambar sallloh alayhi vasallam aytganlar qaysiki kunni amali bo'lsin albatta unga xotima qilinadi deganlar ya'ni oxirida yakunlab o'sha yopilinadi va iso alayhissalomdan kelgan ekan mana bu tun va kun xazina ikkita degan ekanlar xazina degani ya'ni bir idish unga nimalar solayotganlaringga qaranglar deganlar kunlar demak insonlarni to'ldirayotgan xazinalari nimani solsalar yaxshilik bo'lsin yomonlik bo'lsin va qiyomatda albatta o'sha xazinalar ochilinadi egalariga deyapti taqvodorlar o'sha xazina qilib yiqqan narsalarida izzat ikromni topadilar gunohkorlar bo'lsa xazinalarida hasrat nadomatni topadilar allohu alam keyingi darsda shua davom ettiramiz